Bugün ben sizlere kanak kılıp, hem sizlere için muhim bugünler sizlere ulguruş mümkünlüğünü gəbir verim. Kanak kılıp, hem sizlere ulguruş mümkün. Kanak kılıp, muhim nesilere esten çıxarmasızlığı mümkün. Degan savollar ko'p berishadi. Sizlar ham ko'p eshitgan bo'lsangiz kerak bu to'g'risida. Endi bunga juda ko'p metodikalar bor-da. Masalan, har xil deydi, mana ana kundalik daftarlar bor, keyin yon daftarlarga yozib yurish deydi, keyin har xilligi mobil ilovalar bor. Buni juda har xil deydi, uni uslublari bor. Buni qanaq qilib deydi, mana kerak narsa esdan chiqmasin, qanaq qilib mana o'ziga napominalka kelib turish kerak. Hali muhim, muhim emas bo'lgan ishlarni qanaq qilib olib borish kerak, nimadan ishni boshlash kerak bugun, qaysi zadachalardan boshlash kerak bugun. Ana shuni har xil metodikalari bor-da. Endi agar buni doskaga tushiradigan bo'lsak, Eisenhower matritsasi degan matritsa bor. Bir mana bu o'zida muhim bo'lgan ishlar. Bu o'z bo'yicha buni dolzarbligi. Endi agar mana shu hamma ishlarimiz ana shunda to'rga bo'linadigan bo'lsa, mana bu kvadratni birinchi kvadrat deydi. Eng muhim va eng dolzarb masalalar bo'ladi. Bu kvadratda muhimligi baland, lekin hozir dolzarb bo'lmagan. 3-chi kvadratda bu muhimligi past bo'lgan, lekin dolzarb. Va nihoyat 4-chi kvadrat ham dolzarb, ham muhim bo'lmagan vazifalar. Endi agar sizdagi hamma bor vazifalarimizni shu 4 ta matritsaga bo'lib chiqadigan bo'lsak, qaysinizdir hozir yonib turgan, masalan, vazifalar bo'ladi. Hozir mana shuni san qilmasak, u yonib ketadi, pajar bo'ladi, uni qilmasak bo'lmaydi. Mana bu bo'ldi. Yana qanaqadir vazifalar bor. Bu yerda hozir bunisi yomotdi-yu, lekin jo unaqa muhim emas. A bu 4-chi kvadratda bu haligi bizani vaqtimizni olib qo'yadigan, vaqt o'ldiradigan, demak, qanaqa vazifa mana? Televizor ko'rish, internetda o'tirish, time killer deydi buni. Demak, bu sizga hech qanaqa natija olib kelmaydi, lekin vaqtingizni oladigan masalada. Agar kun davomida siz nimaga qancha vaqt ajratayotganingizni bir orqaga qarab ko'rib chiqsangiz, asosan yo'q bu kvadratda, yo'q bu yerda, yo'q bu yerda bo'lasiz. Ko'proq bizani yong'in o'chirish bilan shug'ullanamiz-da. Mana bu yerda yong'in yonib ketayotgan ekan, buni o'chirish kerak. Mana mana bunday qilib ketayotgan. Demak, bu kvadratda, yo'q bu kvadratda bo'lamiz. Endi kamdan kam, juda kam. Mana bu 2-chi kvadratda bo'lamiz. Demak, bu muhim bo'lgan, lekin dolzarb bo'lmagan masalalar. Endi bu yerda yana bitta juda ahamiyatli narsa bor. O'zi nima narsa haqiqatdan muhim? Ana o'sha narsani bilish kerak. Chunki bizga hozir muhim deb bilgan 90% vazifalar o'zi tegini olib qaraganda hech qanaqa ahamiyatga ega emas. Shuncha bilishingiz kerak, sizlar uchun nima kerak o'zi? O'zi hayotdan nimani xohlayapsizlar? Nima narsa haqiqiy narsa sizga? Nima haqiqatdan muhim? Ana uni olib bir ko'lib topadigan bo'lganingizdan keyin hozir mana bor narsangizni bir 10% qoladi. Keling, bu ko'rib chiqaylik, qanaqa vazifalarni biz o'zimiz uchun muhim deb bilamiz. Mana eng oddiysi shu kimlandir gaplashib turibmizda, stol ustida telefon turibdi. Shu telefon jiringlab qoldi. Shu payt telefonni olamiz. Nimaga? Chunki biz o'ylaymizki, mana bu yerda qanaqadir bir muhim qanaqadir qo'ng'iroq kelyapti. Yoki kimlandir gaplashib turganda ko'zimiz ketib qoladi xiliga. Telegramga, Instagramga xatkadir. Bu o'zi haqiqatan muhimmi, muhim emasmi? Yo'q, bu mana bu kvadratdagi vazifalar. Yana qanaqa misollar keltirish mumkin? Masalan, biz o'ylaymizki, shu institutga kirishimiz kerak, nima bo'lsa ham. Lekin anglab yetmaymizki, nima uchun kerak? Ota-onam xohlayapti. O'zi nimani xohlayapti ota-onangiz? Siz institutga kirishingizmi yoki kelajakda bir yetuk inson bo'lib yetilishingizmi? Ana bu tarafdan olib qaraydigan bo'lsak, boshqa narsa muhim bo'lib chiqadi. Yoki shu institutda biz faqat 5 baho olishimiz kerak ekan deydi. Bu nimaga muhim? Bu nimaga olib keladi? Ya'ni sizda mana qizil diplom bo'ldi-yu, o'sha qizil diplom bo'lmadi, nima farqi bo'ladi hayotda? Bir narsaga ta'siri bormi bu narsani? Yo'qmi?
Yoki men hammaga yoqishim kerak. Men kimdir roziligini olishim kerak. Mana men shuni o'shanga yoqishim kerak. Shunga hammani e'tiborini o'zimga qaratishim kerak. Shu narsani biz muhim deb bilamiz. O'zi haqiqatdan bu muhimmi yo'qmi? Haqiqatdan sizning hayotingizga bu narsaga ta'siri bormi bu narsani yo'qmi? Sizni bu baxtliroq qiladimi yo'qmi? Ana shu tarafdan bitta-bitta qarab chiqadigan bo'lsangiz, juda ko'p hozirgi bor masalalaringiz keragi yo'q. Ana shu to'g'risida komment yozinglar. Men o'ylaymanki, hammamizda bor bunaqa masalalar. Masalan, bu o'zimda ham bo'ladigan narsa. Yaxshi bilamanki, mana shu zo'r qaysidir bitta kitob bor, shuni o'qisam, men katta foyda olaman shundan. Lekin vaqt yo'q. Nega? Chunki qanaqadir boshqa narsalar bilan o'sha vaqtingiz to'lgan. Yoki mana hammamiz bilamiz, sport bilan shug'ullanish kerak. Bu sizning sog'lig'ingizga, sizning nima deydi shu energiya bilan to'lishingizga ancha katta ta'sir beradi. Lekin bunga ham vaqt yo'q. Nega? Chunki boshqa bundan muhim vazifalar bor-da. O'sha muhim vazifalar bilan vaqtimiz to'lgan. Mana o'zimni misol qilib aytadigan bo'lsa, oldin shu ko'proq operatsionkaga shug'ullanishga harakat qilardim-da. Agar men hech narsa qilmasdan birgina o'tirib qolsam, xayolimda bo'lardiki, men bitta hayot o'tib ketib qolyapti. Men nimadir bo'yotdiki hayotda, men shuni bilmayapman. Qo'lim oldimda narsa o'tib ketib qolyapti degan xayol bo'lardi. Va o'zimni aybdorda his qilardim shunga. Keyin bu nazarimni o'zgartirganimdan keyin, masalan, hozir hech narsa qilmasdan, endi oldingi nazarim bo'yicha hech narsa qilmasdan, lekin o'tirib masalan kitob o'qisam, men bilamanki, hozir shu o'qigan kitobim mani butun kompaniyamga borib, shu yerga borib, operatsionkaga borib qilgan ishimdan ko'ra ko'proq foyda keltiradi. Yoki hattoki men hech narsa qilmasdan qatga tur dam olishga ketsam, bir haftaga hamma telefonlarimni o'chirib qo'yib, hech kimga aloqaga chiqmasdan o'zimni o'zimga o'zim o'sha bir meditatsiya holatida o'zim ichidan kiradigan bo'lsam, shu kompaniyamga ko'proq foyda keltiradi. Keyin o'sha kompaniyada o'sha yerda o'tirib, hamma tepasida turib, hammasini majburlab ishlatganimdan ko'ra. Masalan, dam olish ham xuddi shunaqa muhim ishlarga kiradi. Bilasizmi? Chunki siz resurs sarf qilasiz, o'sha resursni yana qaytadan tiklashingiz kerak. Agar siz uni tiklamasdan faqat o'tin ishlab turadigan bo'lsangiz, bir kundan bizku kasal bo'lasiz. O'z resursingiz tom bo'ladi, keyin umuman ishlamaysiz. Shuning vaqtida kachtini dam olish ham mana bu kvadratni chekiradigan narsa. Demak, buni xulosa qiladigan bo'lsak, hozir o'tirib shu nima narsaga vaqt ketkizyapsizlar? Shuni bitta o'tirib analiz qilib chiqing. Mana biz kelajakka yozamiz. Mana bu narsani qilishimiz kerak, buni qilishimiz kerak. Kelajak emas, o'tmishga qarab yozinglar. Mana bugun nima ish qildim? Kecha nima ish qildim? Shu ish qanchalik muhim edi? Nima uchun kerak edi shu o'zi? Shuni natijasiga nimaga olib keldi? Ana o'shanda qaraysizlarki, bir 80% narsa chiqib ketib qoladi o'tdan. Keyin har bitta shu mana masalan muhim degan narsalarni, o'zingiz uchun muhim deb bilgan narsalarni shunga sho'ng'ib azgina ichidan yaxshilab bir o'rganib ko'ringlar, haqiqatdan sizlarga muhimmi bu narsa? Yo'qmi? Bu sizga kerakli narsami yoki kimdir boshqa odamga kerakli narsami? Boshqa odam xohishini qilyapsizmi siz? Ya'ni shunaqa o'zingizlarni vaqtingizni bitta analiz qilib chiqinglar. O'shani uni muhimligini analiz qilib chiqinglar. Shunda kerak emas narsani hammasini olib tashlash kerak. Mana bu kvadrat ketish kerak. Umuman kerak emas narsa. Bu kvadrat ketish kerak. Bizga ko'p muhim deb biladigan narsalarimiz mana bu yerdan bu yerga o'tib ketib qoladi. Ana keyin oxiri mana bu masalalarni hal qilganingizdan keyin asosiy o'zingizlarni e'tiboringizni, asosiy vaqtingizni mana bu kvadratga o'tkazish kerak. Ana shunda hamma narsaga ulgurasizlar. Ana shunda sizlarning effektivnostingiz bir necha barobar oshib ketadi. Shu to'g'risida nima deb o'ylaysizlar? Sizlarning qanaqa fikringlar bor? Nima narsaga sizlar noto'g'ri vaqt ketkazyotdinglar? A nima narsaga sizlar to'g'ri vaqt ketkazyapsizlar? Shuni kommentariyada yozinglar. Agar video yoqqan bo'lsa, like bosinglar, obuna bo'linglar. Ko'rishguncha xayr.